Koreys tili va madaniyatiga qiziquvchi yoshlar uchun ajoyib yangilik. Urganch davlat universitetida filologiya va koreys tillarini o'qitish yangi 4 yillik bakalavr ta'lim dasturi. Koreys tili, adabiyoti, tarixi va madaniyatini chuqur o'rganish imkoniyati. Koreyaning nufuzli universitetlari professorlari tomonidan mashg'ulotlar o'tkaziladi. 10 ta davlat granti va Janubiy Koreyaning Koreyshunoslik akademiyasining qisman granti asosida o'qish imkoniyati. Qabul 20-iyulga qadar davom etadi. Barcha koreys tiliga qiziquvchi yoshlarni kutib qolamiz.